Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, sizlarga Tashkent Motors'dan do'stlar juda ham katta partiya kelgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar, Jack M3 bu biznesmen akalarimizga xususiy bog'chingiz bormi? Hammasi kerak edi. Xohlasangiz kattarog'i do'stlar, Jack M4, bu yerda Jack M3 ni oppog'i bor. Bratishka, men Jack M3 dan M4 dan oldim. Pul toparlardan kerak deganlarga do'stlar, vodovoz desangiz vodovoz bor do'stlar. Kran desangiz kran bor do'stlar. Yo'q bratishka, elektromobil mingim kelmoqdi, kelyapti desalar do'stlar, BYD'ning hamma turidan bor do'stlar. Song Plus'dan tortib Audi'gacha bor, hamma-hammasi bor. Va bizda do'stlar 25 tonnali, 30 tonnali do'stlar tentli, tentsiz gruzovoylarimiz ham bor. Nima qilish kerak do'stlar? Ekrandagi nomerlarga murojaat qilish kerak. Mahmudjon kanalidan oldim desalar, xudo xolosa chotga qilib yetkazib beramiz. Aytgan hamma mashina ham do'stlar nalichida bor, albatta murojaat qilinglar. Do'stlar, Ramaz narxlarini Namangandan Norin mashina bozoridan ko'rsatdim. Har doimdagi like-larni, klasslarni bo'lsamiz akajonlar. Bugun Namangandan, ertaga xudo xolosa Andijondan ko'rsatsam, bundan oldingi videolarimni Qo'qon, Andijon hammasidan chiqqan. Aktivni ko'taramiz do'stlar, 500 mingga qarab ketyapmiz. Kanalga obuna bo'lib, like bosib, kommentariya shaxsiy fikrni qoldiring do'stlar. Mahmudjon nomeradan deb poshtadan chiqmasin. Do'stlar, yaqinda katta o'yin boshlaymiz. Katta o'yin boshlash arafasidamiz. Obязательно xabardor bo'lib turinglar. Отдельный kanal ochib, bu yerda katta pul yutuqlar qilib, do'stlar, lotereya o'yinlarini tashkil qilmoqchiman. Shuning uchun gazini bosinglar, kanaldan yiroqlashmanglar aka. Xudo xolosa Nexia 1, Nexia 2, Lacetti'den hem bundan oldun ko'rsatganman. O'sha videolarni ham ko'rishni tavsiya qilaman do'stlar. O'zlar yotib qilinglar, addush yuray do'stlar, Mahmudjon doim sizlar bilan birga edi. Sog' bo'linglar. Atiga 297 ming so'mdan boshlab 1 million 550 ming so'mgacha bo'lgan ajoyib islomiy to'plamlarimizni siz azizlarga tavsiya etamiz. Yumshoqqina joy namozi, arabcha hamda kirillcha Qur'oni Karim, mushkambar, obizamzam suv, elektronika hamda toshli tasbihlarimiz, Ka'batulloh shaklidagi kattalar hamda yosh bolalar uchun to'plamlar, baxmal materialli qutilarimizda hamda koja materialli qutilarimizda xuddi shunaqangi islomiy sovg'alarimiz mavjud. Tak qismida Jannatim onam degan doimgidek jon namozlari ham bor. Shu va shunga o'xshash islomiy sovg'alarimizni O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qiling. Dastlabki xizmatimiz mutlaqo bepul. Vatandoshlar, Mahmudjon kanali sizlarga ajoyib bo'lgan Telegramni taklif qiladi. Ya'ni do'stlar, Vodiyda uy market, mana men yerda qanaqa qilib izlab topishlar hammasini ko'rsatganman. Ushbu ko'rayotgan videoyingiz do'stlar, kommentariyaga kirsanglar, ko'k yozuvda ustiga bossanglar, sizlarga kirib borasizlar do'stlar. Vodiyda uy market kanaliga o'tib, uy dismi, mashina dismi kabi libo'y narsani oldi-sotis bilan shug'ullansanglar bo'ladi. O'ylaymanki, sizlarga foydali bo'ladi do'stlar. Vodiyda uy marketga albatta Telegramdan kirib obuna bo'ling. Rahmat hammaga. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi do'stlar? YouTube kanalingiz bormi yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsanglar, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mingtalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga rahmat qilinglar. Like bosinglar. Xo'p do'stlar, Norindamiz, Namanganda akalar. Hozir Damas qatoridan sizlarga ko'rsataman videolar. Bundan oldingi videoda Nexia 1, Nexia 2 Lacetti'lar uje chiqdi, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Avtomashina mana sizlarga. Damas qatoridamiz. Bu aka Hayfei mi, qanaqa edi? Unaqa bilmayman, Xitoy Damas deb qo'yadi. Xitoy Damas, yili 2007. Kaltalari qanaqa? Kaltagi yo'q. Zapchas muammo bo'lmasa topishsa? Zapchas vobshe muammo emas. Motor hadovlar joy-joydan. Joy-joydan. Kaltaklari yo'q do'stlar, hamma yo'q, ukam zo'r deyapti. Zapchasini topish muammo emas, Xitoy Damas. Avtomashina mana sizlarga balonlarimiz ham akar ko'rishlaringiz mumkin 13 razmerda. Yurish turish hamma yo'qga birachishga javob deyapti. Oladi, minadi, bemalol gazini bosib yuraveradi. Dokument joy-joyda ashib. O'zlarining nomida. Qayerdagi mashina? Paytog'dan keldingizmi? Andijon do'stlar, paytiq. Orqa tomonlari ham mana sizlarga ko'rinishi. Hamma o'lkam joy-joy deyapti. Oladigan, minadigan javob. Murojaat qilaverasizlar. Mostlari joy-joyda, amaka mostlari? Puli qancha buni? Puli 4000 deyapmiz. 4000 dollar kamini qilib beramiz. Variantga barteriga? Yo'q, variant barter yo'q. Bozor qancha qildi buni? Bozor 28 qildi. Bermadingiz 28. Nomeringiz? 94. 383. 383. 45 99. 45 99. 99. Maka bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. Xitoy Damas, ha? Chiqarmish kimi? Ha, chiqadi aka. Kanalingizda bormiz, ko'ramiz. Mahmudjon desiz chiqadi. Bollarga chiqadi, cho'chimang.
Murojaat qilib do'stlarim olib ketaveramiz Xitoyda emasda. Zakaz qilganlar bor edi, olib ketaverasizlar. Sizdanmi o'zimi? Damas bir do'stlar 2000-yil ishlab chiqarilgan, yam yashilidan so'raganlarga mana akajonlarim. Ko'raverasizlar, anchadan beri o'z ko'rsatmadim Damas birdan. Aka yurishtirish qanaqa buni? Yaxshi. Kaltalarichi? Kaltagi yo'q. Muslari yaxshimi? Korobkada salpal tovush bor, muslari yaxshi. Motor yog' yemayaptimi? Motorlarimiz do'stlar yog' yemayapti, ko'rishlari mumkin holatlari. Zigzagdan suvarkasi yo'q. Zigzagdan ham suvarkasi yo'q. Narx qancha buni? 40 million do'stlar ozmas kami bor. Variantga barterga? Naqd pulga. Naqd pulga. Telefon nomeringiz? 95li. 929. 929. 50. 50. Qadnoylar murojaat qilib olib ketaveramiz. Nima yaboj aka? Sarsashlar yo'qmi? Yo'q. Nechchi buningiz? 2003. Damas bir yana bitta do'stlar 2003-yil ishlab chiqarilgan. Kaltalari qanaqa? Almashgan joyi yo'q. Motor must, korobka, hadavoylar hamma yo'q do'stlar, jam murojaat qilasizlar. Balonlarimiz aytgandek 12 Damas ko'ryapsizlar holatlarini. Xo'p, yaxshi, yurishtirishda kamchilik yo'q. Benzingach yuramı? Benzinga? Bo'laveradi. Gazi bor do'stlar, benzinni bir qator tekshirtirib ko'rasizlar. Salonlarimiz ana holatlari. Chok stokarni ko'rinishi. Narxini qancha deyapsiz buni? Narxini 3600 deb o'tib beraman, naqd pulga sotiladi. 3600 o'tib beramiz, naqd pulga sotiladi do'stlar. Ana sizlarga choklarni ham holatlari ko'rinishi. Depa tomonidan do'stlar va o'ng tomonidan ko'rinishlar holati. Bo'laveradi do'stlar, bemalol murojaat qila olasizlar. Variantga barterga hojaki. To'lka naqd. Nomeringiz? Baru 97lik 580 12. Bo'ldi. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling, ha? Hop. Do'stlar, sizlarga arzon Damas'dan ko'rsatishni davom etaman. Damas 2 qarab turinglar o'rtoqlar. Birinchi nimasini ko'rsatib turib, uning xarakteristikasini, oxirida narxini aytaman sizlarga. 2007 kraskasi mashetda deyapsiz aka. Mashetda. Do'stlar, bu mana yerda eshigi taglarida bor. Yurgani qancha buni aka? Motor hadavoylari joy-joydami? Joy-joyda. 500 ming yurgan ekan. Jo, ovozi yo'q. Choklar, mana do'stlar, ko'rinish holati depa tomonidan. Jo, unaqa ovozlari yo'q deyapti. Korobkalari yaxshi, holatlarining ko'rinishi. To'g'risi aytib qo'yishga. Aha. Motorda xiyol rasxoti bor ekan o'rtoqlar. Avtomobilning bu tomonlarini ham mana ko'rinishlari holati, chiqib tushish joylari, ichki salon, patologlar. Murojaat qila olasizlar. Xo'p, akalar, narxini 2500 pullar bo'lsa 6 oyga yoki da 1 yilga gaplashaveramiz deyapti. Qaranglar aka. Naqdga 4900 dollar kelishamiz. Variantga oldindan 2500 bersa, 6 oyga 5200 ga tushadi akalar. 1 yilga 5600 ga tushadi ekan. Telefon nomer 93 411 60 15 akalar, murojaat qilib olib ketaveramiz. Aka, masalan 2500 hozir ber tur naqd. 6 oydan keyin yaxlit bitta qilib bersa-chi qolgan. Oymoy berish kerak. Kak polojni do'stlar, kirib turish kerak. Nomerlarini qoldirgan, bemalol murojaat qilasizlar. Mana sizlarga 2500 akalar, variantga 6 oy 1 yil, naqdga 4900 kam bor. Bozoringiz bersin akam. Qancha? 30 million so'm. Kelinetchi? 2001 do'stlar, Damas 1 30 million so'mga baraka bo'pti. Sahallabdan. Akalar, kelaverasizlar. Aka, qulluq bo'lsin. Pulidan baraka toping, sotgan bo'lsangiz. Mashina gap yashin. Damas 1. Sotilganlarni ham ko'rsatib ko'ramiz, radnolar, yengil. Qanaqa aka buni? 40% kraskasi bor, yil 2006 do'stlar. 700 ming yurgan sizlarga yana bitta Damas 2. Xo'p, Namangandamiz akalar, Norinda. Ko'ringlar holatini, qaymoq rang. Balonlarimiz akalar ko'rib turganingizdek 13 avtomashina. Hozir salonlarini ham ko'rsataman. Linonim aka, Afshipka tomon holatlar ko'rinishi. Motorlar qismlari. Motorlar qanaqa aka buni? Motor yaqinda qilingan aka, to'liq. Hadavoy korobka muslarichi? Jim aka. Hadavoy korobka muslari jim, motorlarini yaqinda qilib qo'ygan buni kam demoqda. Mana sizlarga avtomashinani stokerlarini ham holatlari va bu past tomondan dedi, zigzag zigzaglarini ham bitta ko'rsatib qo'yasizlar. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Narx qancha buni aka? 4600 kami bor. Polini endi do'stlar iloji yo'q ekan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ochish ilojisi yo'q. Yozlar kelib ko'rib olasizlar. Variantga berasizmi? Iloji yo'q, barterchi.
3000 pulu bor ki bire nam. 2000 3000 pulu bor ki bar teri ki bor. Nömeriz. Nasıl geyim? Nasıl geyim? 2000 3000 pulu bor ki nömeriz. 94 509 8809. Ne çoğu bir az 2000 pulu bor ki? 2 çoğu. Dostlar hazır nömeri telefon kılamız. Variant nasıl geliş uğramız. Va naqd kam arzon o'qib beraveramiz, murojaat qila olasiz. 2000 pul borga 2 choyga olib ketasizlar akalar. Mana ishi. Mana ishi deb aytmoq bor. Aha. Bir tomo yonchilar kira qilmagan bo'lsa 114 ming yurgan akalar, ukam mashinam zo'r deyapti. Bitta petno bor yashadi, mana tomonlarda ancha-muncha kraskalar bor ekan. Yili 19 avtomashina Damas 2 qaymoq rangda. Balonlarni mana ko'ryapsizlar holatini. Avtomashina. Tanirovkalar ham qilingan. Lenonim polik sideniya do'stlar. Barlari mana sizlarga ko'rinish akalar. Magnitofonlar joy-joyida, tarpetka. Holatlari 115 ming. Patologda ko'ryapsizlar akajonlar. Yengil ayiqda terezadan kira qilinmagan deyapti. Xo'p, yurish turishda kamchiligi yo'q. Muslar yaxshimi shep? Hamma joy zo'r, motor korobkalari muammo emas, murojaat qilasiz. Nech pul deyapsiz buni? Qalpoqlar. Bo'lmaganlar. Aha, puli. Puli 8000 olib beramiz. Variantga? 2019, har bir qoldi beramiz. Variantga bor 1-2 oyga do'stlar, 8000 ga naqdga kamini qilib beramiz. Bozor qilmadim buni? Nomeringiz? 99 511 1585 jigarlarim bemalol telefon qilamiz aloqaga chiqib olib ketamiz murojaat qilasizlar. Orqada chizilgan yeriga sepilgan kraskasi bor yil 2019 do'stlar Damas 2. Balonni ko'ryapsizlar akajonlarim Nexian balon. Yap yangi turibdi 10 Cherokee balonlardan ekan. Tomoshaga mana sizlarga ko'rinishi stoykalari yurgani cho'kam deganlarga yurgani akalarim 197 ming yurgan. Patologga afishkalar qilib qo'ygan akalar, stoykalarini ham afishkalar chiroyli yopib qo'ygan. Aka motor muslari joydami? Motor muslari joyda. Haydovi ham yaxshi. Dokument bitiradi сразу. Dokument do'stlar notariusga pul sanashga gaplashaveramiz, bitadi сразу. Muammo emas, telefon qilasizlar. Avtomashina mana sizlarga yon tomonlardan ham ko'rinishlari. Holati. Xo'p, bemalol. Puli qancha buni aka? 8,5 kam bor deyapti. 8,5 kam bor. Variantga berasizmi? Naqqa sotamiz. Naqqa, barterchi. Barter ham bo'ladi. Barter ham do'stlar bo'laveradi. Naqdga kamini qilib beramiz. Nomeringiz? 93. 400 4020. 4020. Bank ham qilib beraverasiz. Do'stlar, bemalol telefon qilamiz, hamma yo'liga kelishaveramiz, naqd pul bo'lsa arzonroq qilib beramiz. Barter gaplashamiz, molingizni qo'yib sotishga ham bo'ladi do'stlar. Bemalol gaplashsak bo'laveradi. Murojaat qilib aloqaga chiqib ketasizlar. Yili yangi aka, 197 ming yurgan. Bosinglar like'landi. Yana bitta yili yangi sizdan do'stlar, 2021 ga 1K22 bratishka deyapti. Oppoqqina do'stlar, Damas 2. Gazlari bor 65 ta temir gaz, 13 yumshoq balon do'stlar. Pollari ham mana sizlarga ko'rinishlari holati, bu tomondan ko'rinishlari do'stlar, pollari, chok qismlari ham deganlarga va chok qismlari. Boyka yurgani qancha buni? Yurgani 45 ming aka. 45 ming yurgan do'stlarim. Endi texnik holatini so'ramay qo'yaring. Do'stlar, yurgani oz ekan, yili ham yangi. O'zlar nomilarda. Nech pul deyapsizlar buni? 9 ming aka, kami bor. 9 ming kami bor. Variantga? Variantga yo'q. Barterchi. Barterni ham qilaveramiz. Do'stlar, barteriga ham gaplashaveramiz, variantga kelisha olmaymiz, naqdga arzonroq beramiz. Nomeringiz nechchi? 93. 93lik. 050. 050? 91 04. Jigarlar bemalol telefon qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz, murojaat qilaverasizlar. Mana sizlarga avtomashinaning tomonlaridan ham ko'rinishi holati. Telefon qildilar akalar. Mana 12. Qaysi biri 12? Mana 12. Aha. Bu 12. Yenlar kelamiz. Bankka beraman, 2000 pul bo'ladi. 1-2 oy. Nasib bo'lsa o'zim o'ylab qo'yaman. Mahsulona bilan. Siyarani 3000 pul bo'ladi bank qo'yaradi. Hop. Nomiga o'tkizdirib, сразу. Aha. Tashkentski mashinalar. Hop. Bu ham Tashkentdan o'tkizganman, nomer qadab. Aha. 18. Hop. Buni o'zim o'ylab qo'yaman. 4000 pul borga.
4000 pulu borga necha oyga berasiz? Xolasa 1 yil xolasa. Motor, xadavoy, korobka javob. Korobka, motor javob. Qayerga berasiz? Vodiy. Vodiyga. Necha oyga dedingiz? 6 oy. Xolasa naqd bank kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Naqd bank Liboyga qayer gaplashaveramiz. 18 yil. Murojaat qilaverasiz. 2018-yil ishlab chiqarilgan mashina. İkalasdan bittasini tanlab olaverasizlar do'stlar. Yili yangisiga yili yangisi. O'rtachasiga o'rtachisi. Aha. Chalonkor sandi. Bo'laveradi. Sotiladigan mashinasi bo'lsa, barter turib ustiga pul beraman desa gaplashaverasiz. Devo bo'lsa Libo mashinasini olaman. Devo bo'lsa do'stlar, Liboyni olaman. Aha. Mana bu ham go'zal mashina, mos karotkalaridan. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Telefon nomeringiz o'sha. Aha. Aha. 3.5 ming bilan bir yilga chiqadi. Gap so'z yo'q. Sportni o'zim otaveraman. Gap yo'q. Do'stlar, 437-0242 ga murojaat qilasizlar. Bemol bratishga arzongina qilib beraman deyapti. Arzon damaslar so'ragan birodarlarimizga. Damas minaman deb niyat qilganlarga do'stlar, os puyullar bo'lsa ham kelishilgan holatda nasiyaga savdo bor do'stlar. Faqatgina vodiy ichiga nomerini yozib qo'yinglar. 94-437-0242. İkita maşına turibdi. Xohlasanglar akalar 18, xohlasanglar jigarlar mana bu yerda 12 turibdi. 12 nech pul bilan chiqadi? 12 yerlar kadarimiz buni bank qilib beramiz. Bank qilib bera olamiz xolos. 3000 puli borga. Mo 18. O'zimi nomim. 18 nech pul bilan chiqadi? 4000 bilan. 4000 bilan chiqadi do'stlar. 18 1 yilgacha berib yuboraman deyapti Damas. Hamma yo'lga javob, gazlari bor, 4-12 razmer balon, tonirovkalar tortib qo'ygan ko'rayotgan bo'lsangiz do'stlar. Nomer hozirga o tepadagi do'stlar bemalol murojaat qilinglar. Andijon mashina bozori turibdi. Damas olaman, lekin pulim ozroq to'plashim kerak degan birodarlarimizga jo'natib qo'yasizlar do'stlar. Ha? Naqd pul narxi. Aha. 7200 naqd. 7200 naqd. 12? 12 6200. 6200 ga. Bosinglar klasslar jigarlar. Do'stlarim, 2011-yil ishlab chiqarilgan avtomashina Damas 2. Kraskasi qanaqa buni? Aha. Kapalayda, krillada, akalar kapotda bor. Balonlar 12. Teshirtirib olaverasizlar. Damas 2. Motor hadavoylari yaxshimi aka? Motor hadavoylari yaxshi. Linonimlar qilingan do'stlar. Afshiplar qilingan. Ichki salon bar, sidenchi xol. Afshipka, patolog. O 599 ming yurgan do'stlar. Stoykamiz ham mana sizga ko'rinishi. Mostini ayting, brat, mostini. Oltmish bilan 74 orasida ozgina bor, unaqa ja vahima emas demoqda. Puli qancha buni? 6000 dollar kamini qilib beramiz. Variant yo'llarga berasizmi? Voy. Ha? 3000 puli bo'lsa, do'stlar, beraveramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana, akalar tomonidan ham, chap tomonidan ham, pollari chukam deganlarga pollarni ham shumka qilib chiroyli qilib qo'ygan. 3000 puli borga variant bor, naqdga arzonroq qilib beraman deyapti. Yurishtirish ham yo'q, joy-joyda. 60 bilan 70 orasida salgina og'zi bor mosta demoqda. Kelas ko'ras, minas, yo'qsa pulni sanab olib ketaverasiz. Buni yili nechchi? 22. Bu ham sizlardanmi? Puli qancha buni, amak? 10200 kam bor. 2022 34 ming yurgan, 10200 kamini qilib beramiz. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Bo'laveradi. Telefon nomeringlar? 90'lik 500 neçiydi? 210 210 ha? 52 22 radnoylar murojaat qilib olib ketamiz telefon qilaverasizlar. Skidkalari bor Mahmudjon kanalidan desa to'g'rimi aka? Gap so'z yo'q, murojaat qilaverasizlar. Xo'p do'stlar, Captiva Malibu'lardan so'raganlarga hozir bir chekkadan qo'yamiz. Menda BMW ham bor ekan, ruxsat bersa qo'yaman, bunisi ketaveraman aka. 2012-yil ishlab chiqarilgan, sizlarga Malibu 1. Oppoq akajonlarim, oppoqqina, ana ko'ryapsizlar, saka diskalari bilan avtomashina ko'rinishlari, balonlarimizni ham bitta ko'rib qo'yinglar, 17 razmer, 235x55. Oldi tomonlari ham mana ko'rinishi, holati. Kraska qanaqa aka? Yurganichi? 180 ming yurgan, kraskasi petnosi bor xolos, lookbook ham yo'qlari bor do'stlar. Salonlarimiz mana 7 poli ko'zini barlari, multibar zavodskoy, ichki salon, patolog, lookbook ham yo'q, xullas kelaverasizlar.
Aka texnik holatda kamchilik yo'q-a buni. Oladilar, minadilar. Pul uchi aka? 16200 akalar kami bor. Variantga berasizmi? Barterchi. Devo bo'lsa do'stlar, barteri bor, murojaat qilib olib ketaveramiz. Bozor qilmadim aka? Nomeringiz? 93 215 1081. Yo'q aka, bozoringiz bersa. Jigarlar telefon qilib olib ketaverasizlar, murojaat qilinglar. Do'stlar, GM'dan zerikdim ukam, to'g'risi bir Innamarkadan mingim kelyapti. Pul more. Muammo yo'q puldan deydigan birodarlarimizga 2000-yinchi yil ishlab chiqarilgan akajonlarim, ko'ryapsizlar holatini. BMW. Aka bu qaysi model? Pityorkas 39 kuzov 2000-yinchi yil dedingizmi? Kraskalari qanaqa? Kraskasi top toza. Nomerni ham ko'ryapsiz. Zapchast topish muammo emas aka bunga? Ta zapchast topish do'stlar muammo emas. Qanday ochiladi aka? Nima deysiz? Bir qo'lli mashina. Bir qo'lli ekan do'stlar. Abiyomi qanaqa bo'ladi aka buni? Abiyaz buni. Do'stlar, ikkili motor ko'rayotgan bo'lsangiz, avtomashina old pol ko'rinishi, holati. Hozir benzinda. 9 litr rasxod do'stlar. Cobalt singari ekan. Balonlarimiz ana sizlarga o'zining zanatsiz qo'y BMW saka diskalar bilan tonirovkalar qilingan do'stlar. Luklari bor, ichlari ham ana sizlarga. Voh, BMWchalarni. O'ta yumshoq bo'lsa kerak bu mashinchalar ham menimcha kelar mana. Tarpetkalarni ko'ringlar, holatini zavodsiz qo'y bari. Bu yerda daje telefonlarigacha bor ekan, mana qaranglar. Va maladis. Alo, alo, Buxoro deb akalarim bemalol mana gaplashib ketaverasan. Menyu, penyu ham yo'q bo'lar ekan. Telefonni qaranglar. Gap yo'q, mashinalarda telefonlar bor akalar, yana nima qilib beraylik sizlarga, ey bolajonlar. Xullas mana akalar, bu yerda o'sha barda nimalari, pepinitsalari bor do'stlar, Android monitorlari bor ekan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, mashinani holati, ichki savunlari. Dokumentlar ham yo'q, joy-joy dokam deyapti, yurish turishi ham yo'q, joy-joyda demoqda. Mashina xudo xolasa mingani tayyor ekan. Olib to'lka minish qolgan xolos sizlarga. Ana do'stlar, ko'ringlar ichlarini ham, kataloglari, hamda bu tomondan ko'rinishi. BMW so'ragan birodarlarimizga murojaat qilasizlar. Boy aka, puli qancha buni? Ana do'stlar, ko'ringlar, holati choklari. Aka, gaz qo'yishni bir surishtirmaydilarmi bunga? Propan qo'ysa bo'ladi. Propan qo'ysa bo'ladi. Qo'ygan ham bor endi, BMW bo'lmay qolapti. Nech pulingiz buni? 14000. Akalar, kamini qilib beramiz. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasiz. Barter Devoga aka, bank mank. Bank bermasa kerak-a? Barter Devoga bor. Bozor qancha qildi buni? Nomeringiz? 90 622 38 83. Bo'ldi. Radnoylar, murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. BMW so'ragan bratlarimizga olib ketaverasiz. Aka, bozoringiz bersa. Malibu 1 ni ham do'stlar u pulga olasiz, lekin sizlarga Malibu 1 ni puliga BMW ni taklif qilamiz. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasiz akalar. Vositalar gazini.